Namangan Vilayeti Çortak Tumanı yollardan faydalanış ünitar karkarası işçileri Bar Azikov Hakimcan, Kırgızı Kayırla, Yusufcanov Atabekler özlediği kısa müddetli mehnat tatımını bu sefer başkaçı otosike karar kılıştı. Germaniyadan keltirilgan velosipedlarda ular Azim shahar Samarqandda ziyorat qilish maqsadida yo'lga otlanishdi. Safar qilish haqidagi niyatlarini korxona rahbariyatiga bildirishganda ular ham ma'qul qilib oq yo'l tilab qolishdi. Joriy yilning 18-may kuni erta bilan yo'lga chiqqan 3 azamat 170 km yaqin yo'l yurib, Qamchiq davoni boshlanadigan joydagi qishloqqa yetib olishdi. Va shu yerda yashovchi yaqin birodarlarni uyda mehmon bo'lib, ikkinchi kun esa baland tog'dan oshib, Sirdaryo viloyatining Guliston shahriga kirib kelishdi. Uchinchi kun tush payti Jizzax viloyati Zafarobod tumanida aniqrog'i Hakimjon akaning qizi tushgan Sherbek aka xonadoniga yetib kelishdi. Bu yerda Hakimjon aka qizi va nevaralarining diydoriga to'yib, quda andalar bilan maroqli suhbatlar, hangomalar qilib, bu kunisga quyosh chiqishi bilan yana o'zlarining ziyorat turizmlarini davom ettirishga otlanishdi. Biz Qamchiq dovondan oshib o'tish qiyin kechadimi deb xavotirlangan edik. Yo'q, aslo. Qiynalmasdan bemalol o'tib oldik, deydi Xayrlajon. Bu yo'lisi tep-tekis ravon yo'llar. Bugun xudo xohlasa kechgacha qadimiy va navqiron Samarqandga kelib boramiz. Dunyoga mashhur obidalar, qadamjolarni ziyorat qilib, katta taassurotlar bilan qaytamiz degan umiddamiz, deydi. Qani Hakimjon, qani yaxshi yetib keldinglarmi? Qishloqdan tinchmi? Mana bir ishlar. Ha, rahmat. Qani niyat bilan? Niyat bilan Samarqandga chiqdinglar. Ha, Samarqandga bir ziyorat qilamiz deb bo'zibomda harakat qiluvdik. Mana kunlar isib olayotganiga bir xo'jayinlardan ruxsat so'rasak, mayli, juda ulug' ish qilibsizlar dedi. 18-chi kuni yo'lga chiqdik. Ha, rahmat. Endi yo'lda savol bo'ldi Samarqandga. Samarqandga endi biz Zafarobodga kirdik. So'rasiz, bu Samarqand yaxtaku yo'q, bedi biz qudamiz bor, qizimiz bir bor. Qizimiz bor, o'sha qizimiz tufayli endi buyerga kirdik. Mana mehmon bo'ldik, ertalab xudo xolasa erta Samarqandga ketamiz. Yetki mana hammamiz yaxshi niyat qiluvdik. Yo'lda yaxshi insonlar ko'p, hammalar oq yo'l deyishadi, havas qildi, qo'l ko'tarib o'tishadi. Hammada endi bayrog'imizni ko'rib xursand hamma. Bilmayman, ilgari ham bo'lgan shunaqa imkoniyat, lekin shunga biz qo'rqoqlik qilgan bo'lsa kerak-da. Hozir o'ta endi hozir boshqacha endi bir xursand shunaqa deyaptilar-da, hayotdan xursand, zavqlanib yashang, shunga siz mas'ulsiz deyapti. Man Marazbek Hakimjon Turdibayevich, Chortoq tuman unitar korxonasi yo'l bo'limida ishlayman, 260-yo'l bo'limida. Bular sheriklarim, mana Xayrullaxon, Otabek, birga ishlaymiz bir joyda, mana shu yo'llarni saqlaymiz, asfalt bo'lsamiz. Ha, albatta. Endi biz ham bir yaxshi niyat qiluvdik, bir yo'lchilardan ham bir chiqsin, bir chiqaylik bir sayohat qilib deb. Endi qachon yo'lga chiqdinglar? Ha, xudoga shukr, juda yaxshi kelyapmiz. Yo'limiz yaqinlashib qoldi, ozgina qoldi Samarqandga yetib berishimiz. Xudo xolasi, mana yaxshi niyatda germanskiy velosipedda 3 kishi mana yo'lga chiqdik, xudo xolasi. Niyat qilgandik. Ha, niyat qiluvdik, mana niyatlarimiz amalga oshib turibdi. Allohga shukr. Hammaniga rahmat. Alloh nasib qilsa, ko'rishib ham qolarmiz. Alloh nasib qilsa. Ziyorat qilib, bir kun, ikki kun ziyorat qilib, xudo xolasi yana ortimizga qaytamiz velosipedda. Ha, O'zbekiston bayroqlari bilan.